Гулнара Каримованың Швейцариядегі адвокаты Григоар Манжа мүджазының ахвалы ағырлығы хақыда твиттердегі сахифасы язып қалдыргенден кейін, іштимаи тармақ фойдаланучылары орасыда Каримованың ахвалыға қызығушылар соны артты. Бүгін ішкі ішлер вазірлігі жазаны ижро етиш муассасасы давалаш профилактика ёрдамини кўрсатиш бўлими бошлиғи Каримованың саломатлиги хақыда маълумот берди. Жазо муддатини ўтаётган маҳкума Каримова хақида тиббий ёрдам берилмаяпти, тиббий ёрдам кўрсатилмаётгани хақида фикрлар haqida tushuncha berilgan. Jazo ijrochi muassasalari kelib chiqayotgan har bir shaxs tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Tibbiy ko'rikni ma'lum bir standartlari, normalari bor, shu standartlarga binoan norma o'chiriladi. Jumladan rentgenografik tekshiruv o'tkaziladi, qon tahlillari tekshiriladi, boshqa amaliyotlar o'tkaziladi. Mahkuma Gulnora Karimova yoki shu shaxs bizga tushganda shu tekshiruvlardan o'tgan. Shu bilan birga 2017 yil dekabr oyida Sog'liqni saqlash vazirligining komission sud tibbiy ekspertizasidan amalga oshirilgan, o'tkazilgan. Sud tibbiy ekspertizasi shu mahkuma Karimovada, Gulnora Karimovada ma'lum bir surunkali kasalliklar borligini aniqlangan. Gulnora Karimova hozirda Toshkent viloyati Zangiota tumani hududidagi 21-chi jazoni o'tash koloniyasida saqlanyapti. 20 iyun 2019 yil inson huquqlari bo'yicha vakil ombudsman tomonidan 21-chi sonli jazo ijro etish koloniyasi bevosita o'rganib chiqildi. Shu jumladan Gulnora Karimova bilan uchrashdilar ombudsman. Shu bilan birga 2019 yilda 3-4 iyul kunlari bevosita Adliya vazirligi tomonidan ushbu koloniyada jazo muddati o'tayotgan shu mahkum ayol o'rganildi. O'rganish natijasida uni huquqlari qanday ta'minlanayotganligi, necha marta uchrashuv berilganligi, banderola miqdorida butun to'liq ma'lumot berilgan. Bugun jazoni ijro etish bosh boshqarmasi rahbar va mas'ul xodimlari advokatning mijozi oldiga kirish bilan bog'liq qiyinchiliklarga to'g'ri kelayotgani haqidagi postiga ham munosabat bildirdi. Gulnora Karimova shvetsiyalik advokati 3 marta o'rnatilgan tartibda murojaat qilgan bizga uchrashuv tartibi so'radi. Bu 2 aprel, 17 aprel hamda 10 iyun kunlari murojaati ko'rib chiqilgan va qanoatlantirilgan. Jazoni ijro etish bosh boshqarmasi mas'ullari O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligidagi matbuot anjumanida hamkasblarimiz qamoqxonalardagi qiynoqqa solish va boshqa g'ayri-insoniy holatlarga doir savollarga ham javob olishga qiziqishdi. Chet el ommaviy axborot vositalari ko'p ta'kidlanadigan mahkumlar ta'zib o'tkazish uchun har xil yerto'ralarning borligi yoki turli qiynoqlarga solinadigan alohida xonalar borligi bo'yicha o'zi shaxsan birma-bir har bir joyini, har bir inshoot, bino inshootini o'z ko'zi bilan ko'rib chiqib, bunaqa joylarni mavjudligi haqligini ko'rib chiqdi. Jazoni ijro etish bosh boshqarmasi mas'ullari bergan ma'lumotga ko'ra, respublikamizdagi mavjud tergov hibsxonalari va jazoni ijro etish koloniyalariga jami 2648 ta zamonaviy video kuzatuv moslamalari o'rnatilgan bo'lib, tizimda inson huquqlarini ta'minlashga qaratilgan ishlar samaradorligi yangi bosqichga ko'tarilgan.